Assalomu alaykum akalar. Mana bugun 24 aprel 2025 ishlarimiz chiqish jarayoni. Bugun mana tumbalidan quyishni boshladik. Tumbali ishlarimiz ham tayyor bo'lyapti. Kimga kerak bo'lsa zakaz qilaverasizlar. Yana men sizlar bilan Kamina komtarini Shahzodbek bo'laman. Mana tumbalilarimiz ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda hozircha holimiz bittani qilyapti mana. Shunaqa gaplar akalar. Bu yoqdagi bugungi chiqqan g'ishtlar ertaga nasib qilsa yuklashga keyin quriganlarni yuklaymiz. Ertaga yuklash jarayonini ko'rsatamiz. Inshaalloh nasib bo'lsa. Mana bu yoqda bugungi ishlarimiz. Bugungi 120 ta ish chiqardik akalar. Bugun ish ozgina kam bo'ldi, ayrim sabablarga ko'ra instrumentimiz buzilib qoldi. Shunga hammaga rahmat akalar, kanalga like, podpiska bo'lishni unutmanglar akalar, kanalni rivojlantiraylik. Qo'llaringizdan kelgancha maksimal tarqatinglar. Hammaga rahmat. Sizlar bilan bu Kamina kamtarim bo'ldi. Shahzodbek bo'ldi. Bizdagi qora ishchilar ham akalar ko'tarilsin demoqchiman. Faqat laykni maksimalni ko'tarib qo'llab-quvvatlab yuboringlar, iltimos akalar.